Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizni e'tiboringizga boshqaruv psixologiyasi bo'yicha taqdim etiladigan video ma'ruzamizni havola etamiz. Ya'ni bugungi mavzu boshqaruvda kompetensiya hamda kompetentlik masalalariga to'xtalamiz. Ya'ni boshqaruv psixologiyasini eng asosiy uzak tayanch bo'lgan mavzulardan biri hisoblanadi. Kompetensiyalar, kompetentlik va boshqaruvchi rahbar shaxsiga xos bo'lgan kompetensiyani, ya'ni tayanch kompetensiyaning qanday turlari bor, unday ular qanday ahamiyatga ega. Mana shular xususida mulohaza yuritamiz. Bugungi sizga e'tiboringizga havola etilayotgan mavzumizning asosiy ko'riladigan masalalari, ya'ni rejalari, birinchisi kompetensiya tushunchasi mazmuni. Kompetensiyalarning tayanch turlari, ya'ni tayanch kompetensiyalar va ularning mohiyati deb ataladi, hamda rahbar shaxsida kompetensiyalarning rahbar shaxs faoliyatida kompetensiyalarning tutgan o'rni. Boshqaruv jarayoni, demak, bevosita inson omiliga, insonlarni boshqarishga, ularni ruhiyatiga, ularni tabiatiga, energetikasiga, faoliyatiga ta'sir etishga qaratilgan jarayon hisoblanadi. Shu bois, boshqaruvchi shaxs inson resursiga, uning ruhiy holatiga alohida e'tibor qaratish kerak va jumladan boshqaruvchi rahbar shaxsida yetarli bilim, saviya, tajriba, malaka va bugunni til bilan aytganda yetarlicha kreativlik, innovatsiya bo'lishi kerak. Demak, bugungi rahbar shaxs qay bir qiyofasi bilan rahbarlik faoliyatiga lozim deb topiladi va unda qaysi jihatlar rahbarlikni samarali boshqarishga imkon beradigan omil hisoblanadi. Ya'ni boshqaruv psixologiyasi eng ko'p takrorlanadigan tayanch bo'lgan tushunchalardan biri bu kompetensiyalar hisoblanadi. Kompetensiya o'zi nima? Kompetensiya lotincha so'zdan olingan bo'lib, boxabar bo'lmoq, o'sha biron bir o'zini egallagan sohasi bo'yicha yetarli bilimga ega bo'lmoq, o'sha sohani o'zlashtirmoq, yuritmoq, o'zgartirmoq degan ma'nolarni anglatadi. Ya'ni kompetent shaxs, kompetent inson hamda kompetensiyaga ega bo'lgan mutaxassis deyiladi. Ya'ni har ikkala so'z bir-biriga o'xshash bo'lsa-da, lekin ularning tafovutli xususiyatlari bor. Tafovutli xususiyatlar nimadan iborat? Kompetentlik deganda biz xususiy ma'noni tushunamiz. Ya'ni bir shaxsni o'zigagina tegishli bo'lgan ma'lum bir sifatlar, fazilatlar, bilimlar, tajribalar bular kompetentlikka da'vogarlik qiladi. A kompetensiya esa kompetensiya deganda o'zini sohasi uchun daxl qiladigan barcha ma'lumotni, o'zini sohasiga tegishli bo'ladigan barcha talab qilinadigan tajriba, bilim, ko'nikmani o'zlashtirganlik darajasi. Ya'ni ba'zan aytamizki, bu meni kompetensiyamga kirmaydi deydi. Degani bu meni sohamga, meni mutaxassisligimga, meni ixtisosiy doiramga daxl qilmaydi degan ma'no anglaladi. Va bir shaxs haqida gapirilganda kompetent shaxs, kompetentligi yuqori deb aytiladi. Ya'ni kompetentligi yuqori degani juda ham bir saviyasi yuqori, intellekti yuqori, bilim tajribasiga yetarli darajada o'zlashtirgan, unda shaxsiy sifatlar, kasbiy fazilatlar yetarli shakllangan degan ma'noni biz bu shaxsni kompetentligi ma'nosida ishlatamiz. Demak, bugungi rahbar shaxsida, bugungi kunni o'sha menejerida, boshqaruvchisida ham kompetensiya, ham kompetentlik xususiyatlari bo'lishi kerak. Va ikkalasi uyg'unlashgandagina u boshqaruv faoliyatini samarali boshqaradi. Samarali o'sha insonlarni omilini to'g'ri yo'lga qo'ya olish imkoniga ega bo'ladi. Va mana shu biz aytayotgan kompetensiyalar o'zining turlariga ko'ra namoyon bo'lish tabiatiga ko'ra tafovutlanar ekan. Boshqaruv psixologiyasida eng muhim bo'lgan asosiy tayanch kompetensiyalar bor. Ya'ni bu tayanch kompetensiyalar qaysi soha vakili bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi ixtisoslik, qaysi mutaxassislik doirasida faoliyat yuritishdan qat'iy nazar, o'sha inson uchun juda ham zarur bo'ladigan va o'zlashtirmasa bo'lmaydigan, faoliyat sohasida har doim kerak bo'ladigan kompetensiyalarni biz tayanch kompetensiyalar deymiz. Ya'ni bugun shifokor uchun ham, iqtisodchi uchun ham, psixolog uchun ham yoki boshqa soha vakili uchun ham kerak bo'ladigan kompetensiyalar bular tayanch kompetensiyalar. Xo'sh, ular qaysilardan iborat? Tayanch kompetensiyalar 3 xilga ajratiladi. Birinchisi professional kompetensiya, ikkinchisi uslubiy kompetensiya va uchinchisi ijtimoiy psixologik kompetensiya. Professional kompetensiya qanday kompetensiya? U qanday o'zlashtiriladi va qay jarayonlarda biz uni foydalanishga yoki bo'lmasa o'sha narsadan biron bir o'zimizni namoyon qilishga ehtiyoj sezamiz degan savol. Professiya degan ixtisoslik, o'zini biron bir tanlagan soha professiyasi ichidagi daxl qiladigan yo'nalishni ifodalaydigan tushuncha. Va professional kompetensiya shundan iboratki, professional kompetensiyada shaxs o'zini tanlagan sohasi bo'yicha barcha bilimga, nazariy, amaliy bilimlarga, tajribaga, ko'nikmaga, malakaga ega bo'lsa, o'zlashtirsa va bu ko'nikma malakalarni o'z o'rnida oqilona va to'g'ri ishlata bilishni, ya'ni qo'llay olishni bila olishi
Demek bu profesyonel kompetensiyaga kiradi. Ve profesyonel kompetensiyaning ichida inson innovatsion faoliyat yuritadi. Yani innovatsion degani o'z o'rinda yangiliklardan voqif bo'lish va yangiliklarni o'zini sohasiga bemalol qo'llay olish imkoniyatiga ega bo'lishi. Kreativ fikrlaydi. Kreativ degani hech kimga o'xshamaydigan, hali bir o'y xayoliga kelmagan, biroq o'sha yangi innovatsion g'oyalarni hali qay tarzda qo'llash haqida g'oyaga bo'lmagan paytda mana shu g'oyalarni hammadan ilgari eng qisqa yo'llar bilan samarali tarzda qo'llay olishi bu kreativlikni bildiradi. Demak, mana shunday bir o'zgalardan ajralib turadigan imkoniyatni, o'zgalardan samarali bir faoliyat yuritish imkoniyatini beradigan bilim, tajriba, malakalarimiz va o'zimizning sohamizni yetarlicha o'zlashtirgan darajamiz bu professional kompetentlikdan darak beradi. Va professional kompetensiya insonni o'zini sohasining ichida mutaxassis, mahoratli mutaxassis bo'lish imkoniyatini taqozo qiladi. Va bugun davlat siyosatida o'sha harakatlar strategiyasining birinchi yo'nalishida ham asosiy beriladigan urg'u, e'tibor, asosiy beriladigan vazifalar boshqaruv jarayoniga, rahbar shaxsiga, rahbar faoliyatiga qaratilgan va mana shu rahbar faoliyatini bugun zamon taqozo qilayotgan, zamon so'rayotgan talabi aynan samarali va o'sha professional darajadagi kompetensiya bilan boshqaruv faoliyatini yo'lga qo'yish, boshqarish. Shuning uchun mamlakatimiz prezidentining o'zlarining juda ko'p ma'ruzalarida, ta'kidlarida shu narsa aytilib o'tilyaptiki, bugungi kunda zamonaviy rahbar shaxsi, zamonaviy rahbarlar, zamonaviy rahbar bilimi, zamonaviy rahbar imiji, zamonaviy rahbar faoliyatini yo'lga qo'yish. Umuman mana shu mahalliy rahbar kadrlarini samarali, sifatli shakllantirish masalasi ilgari surilyapti. Demak, bu eng muhim bo'lgan, eng dolzarb bo'lgan va bugungi kun uchun kechiktirib bo'lmaydigan masalalardan biri hisoblanadi. Va ikkinchi masala, ikkinchi tayanch kompetensiya nimadan iborat? Ikkinchi tayanch kompetensiya bu uslubiy kompetensiyalar deyiladi. Uslubiy kompetensiyalar bevosita o'zimizni faoliyat doiramizga daxil qiladigan barcha hujjat ishlarini, barcha o'sha yuritiladigan hujjatlarimizni to'g'ri yurita olishimiz. Mana shu yuritiladigan hujjatlar haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz. U hujjatlarning mazmun mohiyatini tushunishimiz va o'sha hujjatlarni, demak, saviya bilan, ma'lum bir savodxonlik bilan yurita olishimiz. Ba'zan ming afsuski shunday bo'ladiki, ba'zan rahbarlarimizda rahbarlar faoliyati uchraydigan kamchiliklardan biri ular o'sha subyekt kompetensiyaga ega emas. Ya'ni hujjat ishlarida, yozma hujjat ishlarini yuritishda, og'zaki hujjat ishlarini yuritishda, arzimagan va o'zini faoliyatiga daxil qiladigan ma'lum bir hujjatlarni yuritishda o'zidagi bir tajribani, malakani, saviyani, savodxonlikni yo'qligini ko'rsatib qo'yishadi. Va holinki rahbar o'zidagi saviya bilan, o'zidagi bilimdorlik bilan, o'sha hujjat ishlaridagi juda ham bir e'tiborlilik bilan faoliyat yuritishi bilan o'zgalarga ibrat bo'lishini, namuna bo'lishini, o'zgalar nigohida katta bir etalon ekanligini har doim his qilib turish kerak bo'ladi. Demak, ikkinchi tayanch kompetensiya barcha soha uchun ta'sir qiladigan kompetensiya bu o'sha hujjatlardagi savodxonlik, hujjatlardagi to'g'ri bilimdorlik bilan, e'tibor, sinchkovlik bilan faoliyatni yurita olishi. Ba'zan aytishadiki, rahbarning oldiga bitta arizani yozib kirsangiz, 10 marta qaytaradi. Maqsad nima? Maqsad o'sha arizani qachon savodxonlik darajasiga chiqarmaguncha o'zlashtirish. Rahbar shu orqali o'sha xodimini tarbiyalayapti. Demakki, rahbar be'tibor qaraydigan bo'lsa, bu xatolar yig'ilib, demak, uslubiy kompetensiyani mutlaqo yo'qolishiga olib kelar ekan. Demak, uslubiy kompetensiya bu yuritiladigan barcha hujjat ishlaridagi savodxonlikning shakllanganlik darajasi va ishni to'g'ri tashkil eta olish. Uchinchi tayanch kompetensiya bu ijtimoiy psixologik kompetensiya deyiladi. Ijtimoiy psixologik kompetensiya degani bevosita inson omili bilan ta'sirlashuv. Qo'l ostidagi xodimlarni har birini tipologiyasini, fe'l-atvorini, tabiatini, individual xususiyatlarini, psixologik o'ziga xos bir ma'lum bir jihatlarni, nozik tomonlarini anglay olish, ta'sir eta olish va kimga qaysi ohangda gapirish, kimga qanday topshiriqlar qo'yish va o'sha topshiriqlarni bajara olish saviyasini xodimlarda ajrata olish. Biz bilamiz, kimlardir aqliy jihatdan yetuklikka ega, kimlardadir jismoniy imkoniyat yuqori, kimlardadir tezkorlik bor va kimlardadir mulohaza bor. Agar mulohaza bilan, fikrlash bilan, mantiq bilan faoliyat yuritadigan shaxsga yugurib bajaradigan faoliyatlarni beradigan bo'lsangiz, demak, bu odam o'zini salohiyatiga sar zirroq bo'lgan faoliyat turiga to'qnash keldi. Demak, rahbar ijtimoiy psixologik kompetensiya doirasida qo'l ostidagi xodimlarni temperamentini, fe'l-atvorini, xarakterini, shaxs xususiyatlarini, qobiliyatlarini, imkoniyatlarini to'g'ri baholay olish kerak va unga to'g'ri munosabat bildira olish kerak va qo'yiladigan topshiriqlarni har bir shaxsning ichki ruhiy dunyosidan, tabiatidan, psixologik qiyofasidan kelib chiqib, qo'ya olish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Bu rahbarning ijtimoiy psixologik kompetensiyasidan darak beradi. Mana, demak, tayanch kompetensiyalar, yana qaytarib o'taman, demak, professional kompetensiya,
ijtimoiy psixologik, uslubiy kompetensiya. Bular hammasi har bir soha vakili uchun taqozo qiladigan, talab qilinadigan kompetensiyalar turiga kirar ekan. Va bugun rahbar shaxsida, bugungi zamonaviy rahbarlar faoliyatida har uchchalasini to'g'ri shakllantira bilish kerak. Va yana bir narsa bor, bugun zamonimizning talabi shundayki, yangi shakllanayotgan rahbarlarimizga, yangi yosh rahbarlarimizga qo'yilayotgan talab va bugun faoliyat yuritayotgan, bugunni zamonni talablari bilan yuritayotgan, zamon nafasi bilan yashayotgan rahbarlarimizga ham qo'yilayotgan talab, ya'ni kompetensiyalar doirasida xorijiy tillarni o'zlashtirish darajasiga ega bo'lish. Shu bilan birgalikda axborot kommunikatsion texnologiyalardan savodxonlikka ega bo'lish. Bugun hayotimizni texnologiyasiz tasavvur qila olmaymiz. Yuritayotgan xabarlarimiz, axborotlarimiz, uzatayotgan ma'lumotlarimiz, qabul qilayotgan xabarlar, mana o'zimizni hozir berayotgan axborotlarimiz, bular hammasi kommunikatsiya ishtirokida. Demak, axborot kommunikatsiyasini qo'llay olish, undan to'g'ri samarali foydalanish hamda xorijiy tillardan eng yangi ma'lumotlarni, eng zo'r ilg'or tajribalarni o'zlashtirishda xorijiy tillarni o'zlashtirish kompetensiyasi ham taqozo etar ekan. E'tiboringiz uchun rahmat va o'ylaymizki, bugun boshqaruv psixologiyasi doirasidagi kompetensiyalar, kompetensiyalarning turlari va bizni ertangi kundagi rahbarlik reputatsiyasida, karyeramizdagi taqozo qilinadigan tayanch kompetensiyalar nimalardan iborat ekanligi haqida to'la tasavvurga ega bo'ldik. E'tiboringiz uchun rahmat.